15 yildan ortiq vaqt mobaynida Dubayda dengiz akvariumini yasash, uni dizaynini yaratish va jihozlashtirish bilan shug'ullanib kelyapmiz. Shu vaqt mobaynida biz 100 dan ortiq loyihalarni amalga oshirdik, 20 mingtadan oshiq tirik jonzotlarni joylashtirdik va 50 tadan oshiq noyob dengiz akvariumlarini yig'dik. Endi esa faoliyatimizni Toshkentda yo'lga qo'ydik va butun O'zbekiston bo'ylab tajribamizni hamda xizmatlarimizni ko'rsatishga tayyormiz. Bizning xizmatlarimiz dengiz akvariumlari bo'yicha to'liq qamrovga ega bo'lib, maqsadimiz sizning uyingiz yoki ofisingizda haqiqiy dengiz muhitini yaratib berish. 5000 dan ortiq korall va 300 dan ortiq rif baliq turlarini Avstraliya, Indoneziya, Birlashgan Arab Amirliklari va boshqa shunga o'xshash davlatlardan olib kelinadi. Bundan tashqari, dengiz akvariumlari uchun jihoz va mahsulot ishlab chiqaruvchi dunyoning yetakchi brendlari Red Sea, Tropic Marine, Ecotech Marine va boshqa kompaniyalarning Markaziy Osiyo hududida rasmiy distribyutori hisoblanamiz. Sizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, bizning telefonlarimiz orqali murojaat qiling yoki navigatorda BPK deb yozing va showroomimizga tashrif buyuring. Aytgancha, siz korxona yoki davlat tashkiloti bo'ladigan bo'lsangiz, biz sizga qulay bo'lgan shartlarda ishlashga tayyormiz.